kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 12 test ideal gazlarning molyar hajmiga quyidagi qaysi faktorlar ta'sir etmaydi ideal gazlar deb aytibdi. demak 4 ta faktor berilgan bosim temperatura gaz molekulasining massasi gaz molekulasining o'lchami demak a, biz bilamizki ideal gaz qonunlarida gaz qonunlarida bosimni oshishi gaz hajmini kamayishiga olib keladi temperaturani ortishi esa gaz hajmini ortishiga olib keladi demak mana bu ikkita parametr ikkita faktor ta'sir qiladi bosim va temperatura albatta ta'sir qiladi ideal gazlarga ham real gazlarga ham demak bir xilda ta'sir qiladi bosim va temperatura lekin gaz molekulasining massasi gaz molekulasini o'lchami esa demak mr va molekulani o'lchami aytaylik diametr bo'ladigan bo'lsa molekulani diametri bo'ladigan bo'lsa bu ikkalasi real re, ideal gazlar uchun ta'sir qilmaydi chunki ideal gazlarda bular juda judayam umuman ta'siri yo'q deb qaraladi real gazlarda esa haqiqatda ta'sir qiladi bu parametrlar biza tabiatda uchratadigan barcha gazlar real gazlar hisoblanadi biza lekin bularni hammasini hajmini normal sharoitda yigirma ikki to'rt litr deb ishlatamiz aslida bunga yaqin lekin aynan mana shunga teng bo'lmaydi chunki molekula o'lchami va massa ta'sir qilganligi uchun lekin bizaga masala shartida ideal gazlar deb aytayotgani uchun ideal gazlarda mana shu massa va gaz molekulasini o'lchami ta'sir qilmaydi gazni hajmiga deb qaraladi demak biz olishimiz kerak uch va to'rtni gaz molekulasini massasi va molekulani o'lchami ideal gazlar uchun hajmga ta'sir qilmaydi ajoyib